Assalomu alaykum, Fazli oshxonaga xush kelibsiz. Bugun sizlarga yumshoqqina chiqadigan va tayyorlanishi osongina shakarli oshirma pirogni tayyorlashni ko'rsatib beraman. Kanalimiz rivoji va yangi retseptlarimiz bilan sizlarni ko'proq xursand qilishimiz uchun iltimos, layklar bilan bizni qo'llab-quvvatlang. Demak, idishga 200 ml iliq sutni qo'yamiz. Uch to'rosh qoshiq shakar, 2 choy qoshig'ida quruq drojja, yarim choy qoshiq tuz, 2 dona tuxumni chaqamiz va 100 gram yumshoq sariq yog'ni solib aralashtiramiz. Endi 3 stakan unni elab, oz-ozdan qo'shib qo'lga yopishadigan xamir qoramiz. Tayyor bo'lgan xamir rostini stretch paket va sochiq bilan yopib, 1 soatlarga oshib chiqquncha issiq joyda qoldiramiz. Mana xamirimiz ham oshib chiqdi. Uni diametri 20 yoki 24 sm qolibga bo'shatamiz. Ustini qo'lda tekislab, yana stretch paket bilan yopamiz va 20 daqiqalarga oshkunicha qoldiramiz. Bu orada pirogimizga shakarli qavatini tayyorlab tursak bo'ladi. Buning uchun idishga 6 osh qoshiq shakar, 50 gram yumshoq sariq yog va yarim choy qoshiq vanilin solib, hammasini aralashtiramiz. Oshib bo'lgan pirogimizni yog'langan barmog'imiz bilan mana shunaqa chuqurchalar qilib chiqamiz. Va chuqurchalarning ustiga shakar va sariq yog'li aralashmamizni joylashtiramiz. Pirogni 180 darajada qizib turgan duxovkada ustalari qizargunicha 25 daqiqaga pishirgani qo'yamiz. Keyin duxovkadan olib, uni issiqligida taxminan 5 osh qoshiq sutni yoki 20% yog'li slivkadan qo'yamiz. Va yana duxovkaga 5-10 daqiqalarga qaytaramiz. Yumshoqqina shakarli pirogimiz ham tayyor bo'ldi. Iligach qolipidan ajratib, dasturxonga tortishimiz mumkin. Bu pirogni ertasi kunga qoldirmasdan, kofe va shirin choylar bilan oila davrasida mazza qilib iste'mol qilishingizni tavsiya qilaman. Videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun rahmat. Fazli oshxona kanalimiz sizga yoqqan bo'lsa, obuna bo'ling va yangi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bundan tashqari, kanalimizda chiqishi kerak bo'lgan video retseptlarni siz oldindan Instagram Fazli oshxona sahifamizda xabar topishingiz mumkin. Bu yerga ham obuna bo'lib, bizni kuzatib borishingizni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Hammaga xayr, salomat bo'linglar.